Ba'zan hayot yo'li degan so'zni eshitib qolamiz va u nimadan iborat degan savolni beramiz. Dar haqiqat, har bir insonning o'z hayot yo'li bor. Bu yo'lni qay tarzda bosib o'tish esa o'sha insonning o'ziga bog'liq. Bu narsani ichki ishlar organlarida ishlaganlar juda ham yaxshi bilishadi, chunki ularning hayot yo'li hamisha qizg'in va shiddat bilan o'tadi. Kunni tunga, tunni esa kunlarga ulagan, bayramlarda oila bag'ridan yiroqda, xalqi xavfsizligini ta'minlash yo'lida xizmat qilgan, farzandlarini asosan uxlab yotgan vaqtdagina ko'rib yurgan insonlar hayot yo'lining qadrini ham bilishadi. Toshkent viloyati ichki ishlar bosh boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasida ko'tarinki kayfiyatdagi yana bir tadbir bo'lib o'tdi. Boshqarmaning faollar zalga yig'ilganlar o'z hayotini yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash ishiga bag'ishlagan, bu ishda uzoq va samarali mehnat qilgan bir guruh hamkasblarini nafaqaga kuzatishdi. Viloyat ichki ishlar bosh boshqarmasi boshlig'i polkovnik Tohir Aripov nafaqaga kuzatilayotgan xodimlarni muborakbod etib, ularga xizmatlari uchun tashakkur bildirdi. Har bir xodimga an'anaga ko'ra to'n kiydirilib, hurmat va izzatda nafaqaga kuzatildi. Zalga yig'ilgan yosh avlod vakillari ularning xizmatlarini davom ettirishini, xuddi ustozlari kabi samarali mehnat qilishni dillariga tugishdi. Bu ularning nigohlarida yaqqol aks etib turardi. Albatta, bu kabi tadbirlar yosh avlod ongida tarbiyaviy jihatdan ham muhim ahamiyat kasb etadi.